Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 26-avgust haftaning dushanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Shuratjon ukamizni xonadonidan bugun aralash akalar mana buqa va qunajilarni tanishtirib beramiz. Assalomu alaykum Rahmatjon aka, sizmisiz aka, charchamay. Bilyapsizmi? Nega ukam bormisiz? Siz rahmat. Tanaffus. Obunachilar assalomu alaykum. Sizmisizlar, charchamay hammalaringga. Katta tanaffus qildingiz? Qo'ydagicha ko'proq qo'yib ketuvdik. Qirg'izdan o'tkazdik ishani. Kech qolib ketdik-da bosh. Qirg'izistonda qo'y olib kim sotdi ukamiz? Hech bo'sh turgan yo'q. Nimaga Shuratjon chiqmayapti deganlarga savollarga javob berib ketdik. Yemoqchimoqlarini ko'rsatib qo'yilay akalar, qolganini sekin video davomida narxlarni sekin tanishtirib ketamiz. Nomi? Ishtahalari yaxshi. Ammo joy tiqilib ketdi nazarimda. Ha, ko'payib qoldi, ko'payib ketib qoldi. Ko'payib ketdi. Bunga nechta endi? 11 ta. 11 ta. 11 ta aka. Hop. Nechta buqa? 7 ta buqasi bor. Payda aka, firmaniki ham bor, qizniki ham bor, o'zimizniki ham bor. O'zim shayda molo ham bor. Aralash. Aralash, ha. Payda 4 ta xonojin aka. 4 ta rossiyski, 1 ta shved. Ikkita rossiyski buqacha bor. Mana ikkalasi. Mana ikkalasi aka Qirg'iziston. Mana ikkalasi. Ikkitasi. Mana o'zimi shaydagi mesni. Mesni yemga tayyor, yem yeb turgan narsa. Mana ikkalasi Qirg'iz. Qani ketdik bo'lsa. Bu aka. Qani. Boshdan boshlab aka. Qanaqa? Aka yashiga yetib qolgan mana shu. Yetgan, lekin kurakchini chiqarmagan ekan. Qochgan? Qochmagan. Hali xunajin. Hali xunajin kurakchini chiqarmagan ekan. Oslanni ko'rsatib qo'ygan. Sigir qilaman deganlarga. Bo'yini o'lchab qo'yilik. O'zi tayyor ekanda jonvar, necha chiqdi bo'yi? Aytvoring. O'lsam tan kameradan qo'rqadigan. 125. 5. Bo'l. 25 kons, 26, 25 bo'lgan. Eng kattasi shu xunajilar. Bu 25, ha, xunajilar. Xunajilaringizni ko'rsatib qo'ying. Mana ikkalasida. Bittasini o'lchasangiz bo'ldi. Eng katta. Qovonni hozir metrda hal qilib o'lchab, qovonni so'rasa o'lchab beraveraman yana. Sho'xta qaraman. Kidirgilar. Brutur. Bo'l. Brutur ekan. Ayting endi, nahlan. Bitta aytaveray aka. Bir dona ayting. Mana o'siga aka. Bo'li deganini ayting, menga qarang. Oy, oldi qochdi qilmasdan. Tars bo'li deganini. Aka, bunga 11 million 300 ming so'm. 11 yarim emas, 11 million 300 ming so'm. Ozini xayr qilib beraman aka. Bunisichi. Bu to'qoliga aka. To'qol. Mana endi yuzlarini ko'rsatib qo'yaman. Dahshat. Mana aka. Yevichlari ham zo'r. Aka, bunga 9.5 xayri bor, o'tib beraman. 9 million 500. Kami bor aka. Kurash yo'q. Yo'q, hali kurash yo'q bularda aka. Birattasini hali yo'q bayda. Kurash bunisi aka 8 million so'm. 8 million. Ozina xayri bor aka. Mana shvedcha aka. Shved aka 8.5 xayri bor buni ham, kami bor aka. Qorinli yaxshi bu. 10 ajina. Xayrini qilib beraman. Aslan ham qarang. Kattaligini. Buqani ham o'lchab qo'yaymi mashina? Ha, eng katta, eng kichinasini o'lchab qo'yaymi. Optim bahosi necha bir xunajilarni? Kelishtirib beraman. Xo'p. 124 aka. 124. O'zini dedimdek, yuzini ko'rsatib keting. Ana aka. Bular ishda so'rang. Ana jonivorlar. Hali yosh bular ham. 1 yoshga yetganmi, yetmaganmi? Lekin firmanikida, firmaniki bular ekan. Bilas, nechkilar chiqadi? Unisini bilmayman aka. Tortib ko'rmagan. Yo'q. Ali bilmagan narsaga buncha deyishdi kerak yo'q. Qani nech pul? Aka 12.5. 12. Xayri bor aka 12.5 ga. Xo'p. Bunisi aka. Uchoni bersang-ku. Ha, bunga aka 11.5. 11 million. 500 ming xayri bor aka. Endi bunday ajratib surib sar ko'rsatmasak. Tor bo'lib qolyapti. So'raganlarga. Joy. Tiqilmasin aka. Oho, bo'ldi. Ol tarafdan ko'rsatib qo'yaman. Ko'rsatib qo'yaveradi. Kingiz. Aka, buni ikkalasi. Shvedlar. Ha. Ikkalasi aka bir joyda. Bir joyda savdo bo'lgan aka.
23 milyon 500 min isim. Xeyri bor. İkilasi, ha. 23 milyon 500 min. Oylarni o'lchab qo'ying-da shularni. Ularni o'lchab qo'ying, ha. Bizda 8 dan bormi? Bu bir 10 tusa kerak, ha. Bir 10. Bir 10. Bir 10. Yerlardan so'ng ko'palarni bo'zatib. Ta xolosa zo'r, dahshat. So'rasa o'zim chiroylab suyamkan qilib beraman, je tarib qoldi xolos. Aka mana, mana bunisi. Mesni, bu qon. Mesni yem yeb turgan, yemga tashlab yorsa bo'laveradi aka, tayyor. 10.5. 10 million 500. Xayri bor aka. Aytilgan narlar bari o'tib berasiz. Ha, o'tib beriladi aka. Hop, ikkalas kichkin. Bu ikkalasiga aka, bulardan metrni o'lchab qo'ying bu yana. 1 metrga olaveramiz. 1.2. 1.2 1 metrdan. 1 metrdan deylik. Qancha aytaman? Ikkalasi aka 8 million 300 ming so'mdan. Xayri bor hozirda. 8 million 300 dan. Hozirda xayri bor. 8.5 demi? 8 million 300 ming so'mdan. Optim bahosi. Xayri bor aka. Optim bahosini aytib turingchi. Xohlasa yemoqchimog'i bir hafta kerak. Bir hafta telefon qilishaversin. Telefonda kelishamiz, o'tib beraman. Xayri bor hammasini. Masalan, aka Toshkentgacha. Toshkentgacha qilib beriladi. Ha. Toshkentgacha. Oltini ko'rsatdi. Bu bulon uch ketibdi. Yechilib ketdi, yechilib ketdi. Mana juda katta narsa ekan-a. Oltin, gardanli ekan. Xolosa hammasi aka, tanijoni sog'lom, yeb ichsa zo'r. Telefon qilsa, mana uni ko'rsat desak, syomkasini qilib beraman zo'rlab. Baydacha ko'rinmay qoldi, lekin yaxshi. Yaxshi. Telefon raqamlarni aytib qo'yingchi. 93. Aha. 176-22-94. Telegram, WhatsApp bor. Bor aka. Optim bahosi bormi? Optimga aka. Endi bugun tortishmadik. O'zi tirs-tirs optimini aytadigan bolasiz, shuncha narlarga talash tortishmadik. Bo'laydiganini aytyapsiz. Videodan oldin ham aytib qo'ydim, tayyorlab. Bo'laydiganini ayting deb. Har safar yana aytib qo'ydim. Hammasini bir joyga olsin, 10 bittasini 500 ming so'm beraman. Hammasini 500 ming. Hammasini 500 ming so'mdan. Hammasi mana shunda 10 bitta buzu. Hammasi bir joyga ketsa, aka 500 ming so'mdan so'm beraman. Har biridan mi? Har biridan aka. Optimiga 500 ming. Har biridan. To'g'ri. 10 bittasi bir joyga ketsa, aka. Bir joyga ketsa, har biridan 500 mingdan tashlab beraman. Har bir bir joyga ketsa, hamma bitta 10 bittasi eshitdilaring olishadigan bo'lsa 500 ming so'm. Talashib, tartishib olaverasizlar uni. Xohlasa narxlar juda yo'lida. Yana solishtirib, ko'rib, osalaymiz ular. U ikkalasi o'ta ko'chat kuchli ekan-a. Buni ikkalasi. Hop, yaxshi. Savdoingizga baraka. Xohlasa kelishtirib, musofirda telefon qilaverasizlar. Xohlasa aloqaga chiqsa bo'ldi, aka kelishtirib beraman. Hammasini narxini ham. Endi bir kun ekin uzilish bo'lib qoladi yoki bir kun ikki kun bo'lsa shu bir kun bugun kechasi bo'lib qolganini sababi haligi kunduziga o'tib qolishi mumkin to'g'rimi dastlabkalarda ozgina shunday sal cho'zilish bo'lishi mumkin lekin muammo bo'lmaydi yetkazib boramiz aka xolos yetkazib boryapti shu yetkazib tashlab beradi akalar hammani chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin kelaverasizlar manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shurojon akamiz xonadoni turibdi kelaverasizlar Sağ olun.